35 ga kiribman, lekin o'zini o'zi aylantirib pishiradigan bunaqangi aqlli shirinlikni ko'rmabman. To'rttagina masalliqdan cho'kolokmani ham orqada qoldirib yuboradigan mazali shirinlik tayyorlaymiz. Bismillah deb idishimizga Mari Молоко сгущёнка laridan bir piyola quyamiz. Ketidan ikkita tuxum hamda Breadmaster qabartma tuzidan solib, yaxshilab aralashtiramiz. Va o'zimiz sevgan oliy navli Turon unlaridan solib, o'rtacha qattiqlikda xamir qorib olamiz. Сгущёнка ni hisobiga xamirimiz bir ozgina yopishqoqroq bo'ladi. Xamirni tindirish ham shart emas, bir chekkadan xuddi videodagidek ko'rinishda zuvalachalar yasab olamiz. Va oldindan qizdirilgan yog'da past olovda pishirib olamiz. Bu bo'g'irsoqlarni aqlliligini qaranglar, pishirish jarayonida tepasida vilka ushlab turishingiz umuman shart emas. Ko'rib turganingizdek, o'zini o'zi aylantirib, aylantirib pishib tayyor bo'ladi. Tayyor bo'g'irsoqlarimizni olib, ustiga Barko firmasining шоколадный pastalaridan ayamasdan solamiz. Ustini xohishga ko'ra bezaymiz va dasturxonga tortamiz. Retsept yoqqan bo'lsa, like bosing va menga obuna bo'ling. Videoni esa chokolokma shaydolariga jo'natib qo'ying.